Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari va bizning kanalimiz obunachilari. Bugun azizlar sizlarga Markaziy Osiyo futbolining bo'lajak yulduzlari haqida ma'lumot berishga qaror qildik. Demak, boshladik azizlar. Husniddin Aliqulov, Mashal klubi tarbiyalanuvchisi Husniddin hozirgi kunda Nasaf klubi tarkibida to'p surmoqda va jamoaning asosiy himoyachisi hisoblanadi. Husniddin Aliqulov O'zbekiston terma jamoasiga nomzod futbolchi hisoblanadi va terma jamoa tarkibida bitta o'yinga tushishga ham ulgurgan. Futbolchi hozir 22 yoshda. Uning ustun tomonlaridan biri Aliqulov markaziy himoyada ham, qanot himoyasida ham bir xil harakat qila oladi. Akmal Mozgovoy yana bir Nasaf klubi tarbiyalanuvchisi, O'zbekiston milliy terma jamoasiga nomzod futbolchi Akmal Mozgovoy yosh bo'lishiga qaramay terma jamoa safida 4 ta o'yin o'tkazishga ham ulgurgan. Akmalning ustun tomonlaridan biri u maydonda erkin harakatlanadi va o'z vaqtida sheriklarni qulay imkoniyatlarga olib chiqadi va bo'sh zonalarni juda yaxshi ko'ra oladi. Futbolchi hozirda 22 yoshda va undan kelajakda ko'p narsa kutilmoqda. Akmal o'ziga berilgan ishonchni maksimal darajada foydalanishi va tezroq xorijga ketishi zarur. Zero undagi potensial kuchli chempionatlarda to'p surish uchun yetarli darajada deya olamiz. Diyor Xolmatov Paxtakor klubi tarbiyalanuvchisi Diyor Xolmatov bu mavsum Sardor Rashidov jarohat olgandan so'ng Paxtakor klubida ko'rinish bera boshladi va o'zini nimalarga qodir ekanligini ham ko'rsatishni boshladi. Diyor endigina 18 yoshda bo'lishiga qaramay, qanot yarim himoyasida juda ishonchli o'yin ko'rsatmoqda. O'z vaqtida aniq pas beribgina qolmay, qanotdan raqib jarima maydonchasiga o'z driblingi bilan yorib kirib, raqiblarni shoshirib qo'ymoqda. Diyorning yana bir ustun tomonlaridan biri uni juda yaxshi zarbasi bor. Diyor Xolmatov hali milliy terma jamoa tarkibida maydonga tushmagan. Beknaz Almazbekov nafaqat Markaziy Osiyo, balkim Osiyo qit'asining eng iste'dodli futbolchilaridan biri hisoblanadi. Turkiyaning mashhur Galatasaray klubi tarbiyalanuvchisi Beknaz Almazbekov endigina 15 yoshda va Galatasaray klubining 16 yoshgacha bo'lgan jamoasi futbolchisi hisoblanadi. Ko'rinishidan Aleksis Sanchesni eslatib yuboradigan Almazbekov chililik futbolchi kabi hujum chizig'i vakili hisoblanadi. Beknaz Almazbekov Qirg'izistonning 17 yoshgacha bo'lgan terma jamoasi vakili hisoblanadi. Futbolchi Qirg'iziston milliy terma jamoasi tarkibida hali maydonga tushmagan albatta. Hozircha Beknaz Almazbekov Yevropaning bir qancha nomdor klublari kuzatib kelmoqda. Agar futbolchi o'z ustida ishlashdan to'xtamasa, Markaziy Osiyoda yana bir dunyo darajasidagi futbolchi yetishib chiqadi albatta. Rustam Yatimov Tojikiston milliy terma jamoasi a'zosi, Tojikistonning eng gegemon jamoasi Istiqlol klubi darvozaboni Rustam Yatimov Markaziy Osiyodan yetishib chiqayotgan kam sonli iste'dodli darvozabonlardan biri hisoblanadi. Rustam Yatimov Rossiyaning Volga Nijniy Novgorod klubi tarbiyalanuvchisi hisoblanadi. Yatimovning Tojikistonga ko'chib o'tishi u uchun juda ham omadli keldi. Darvozabon har taraflama yuqori cho'qqiga chiqa oldi va Tojikiston milliy terma jamoasining asosiy posboni bo'la oldi. Yana bir tojikistonlik futbolchi Vahdat Khanonov Barchi klubi tarbiyalanuvchisi hisoblanadi. Hozirda futbolchi Istiqlol klubida faoliyat olib bormoqda. Vahdat Khanonov Tojikiston milliy terma jamoasi a'zosi hisoblanadi. Milliy jamoa tarkibida 3 uchrashuvda maydonga tushgan futbolchi hozirda 20 yoshda. Bo'lishiga qaramay, Vahdat Khanonov Istiqlolning asosiy tarkib futbolchisi hisoblanadi. Oxirgi yillarda Tojikiston futboli jadallik bilan rivojlanmoqda. Bu mamlakatdan iste'dodli yoshlar yetishib chiqmoqda. Bulardan biri Manuchehr Safarov. Dushanbening CSKA klubi tarbiyalanuvchisi Manuchehr Safarov hozirda Istiqlol klubi tarkibida to'p surmoqda va ishonch bilan harakatlanmoqda. Futbolchi Tojikiston terma jamoasi tarkibida 4 uchrashuvda qatnashgan. Shuni ham esdan chiqarmaslik kerakki, Manuchehr endigina 19 yoshda. Amadoni Kamolov 18 yoshlik Lokomotiv Pomir klubi tarbiyalanuvchisi Amadoni Kamolov hozir Rayo Majdahonda klubi futbolchisi hisoblanadi. Amadoni Kamolov qanot winger pozitsiyasida to'p suradi. Tojikiston 18 terma jamoasi a'zosi hisoblanadi. Futbolchi o'ta tezkor va
va yaxshi texnikaga ega. Agar Amadoni Kamolov o'zining Ispaniyada ko'rsata olsa, La Ligada faoliyat yuritgan birinchi markaziy osiyolik futbolchi bo'lish imkoniyatiga ega. Markaziy Osiyo futboldan yetishib chiqayotgan barcha futbolchilarga kelajakdagi faoliyatda omad va zafarlar tilaymiz va ularga muxlislik qilib kuzatishda davom etamiz. Zero Markaziy Osiyo futboli kelajagi mana shu futbolchilar qo'lida. Video so'ngida kanalimizga obuna bo'ling va bizni kuzatishda davom eting deb qolamiz. Xayr, salomat bo'ling.